Gidrometeorologiya markazi joriy yilning 29-30-noyabr hamda 1-dekabr kunlarida Qamchiq dovonida qor yog'ishi, tuman tushishi, ko'rinuvchanlik pasayishi hamda shamol tezligining kuchayishi haqidagi xabarni e'lon qilib, fuqarolarni ogohlantirdi. Tog'li hududlar hamda respublikamizning ayrim joylarida kuzatilayotgan yog'ingarchiliklarni inobatga olib, yo'l harakat xavfsizlik xizmati barcha haydovchilardan tezlik me'yoriga rioya qilishlarini, oraliq masofani saqlab harakatlanishlarini va transport vositasining texnik sozligiga e'tiborli bo'lishlarini so'rab qoladi. O'zingiz va atrofdagilar salomatligini asrang.